Assalomu alaykum muhtaram tele tomoshabinlar. Yana tashrif ko'rsatuvi bilan sizning xonadoningizga tashrif buyurmoqdamiz. Agar esingizda bo'lsa, o'tgan asrning 60-yillarida Buyuk Britaniyada Beatles degan ansambl paydo bo'lganida va keyinchalik mana shu ansambl butun dunyoning e'tiborini o'ziga qaratib tarqab ketgandan keyin ham bugungi kungacha hattoki ular haqidagi afsonalar tinmaydi. O'zbekistonda ham 80-yillarda paydo bo'lgan original vokal cholg'u ansambli haqida ham xuddi ana shu fikrlarni aytishimiz mumkin. Bugun bizning studiyamiz mehmoni original ansamblining ishtirokchilari Davron G'oyibov hamda Rafael Xanbekovlar bugungi suhbatimiz ishtirokchilari. Xush kelibsizlar. Rahmat. Davron G'oyibov 1962-yil Qarshi shahrida tug'ilgan. 1978-yil Yalla vokal cholg'u ansamblida dastlabki faoliyatini boshlagan. Birozdan so'ng Qarshi shahrida original dastasini tuzib, unga rahbarlik qilgan. 1981-yil Moskvada bo'lib o'tgan Pesniya 81 tanlovida faxrli o'rinni olishga musharraf bo'lgan. Hozirda yosh estrada xonandalarining murabbiyi, prodyuserlik faoliyati bilan shug'ullanadi. Toshkent shahrida yashaydi. Keling, gapni o'sha davrdan boshlasak, Davron aka. Original bu qaysi g'oya, qanday fikr asosida dunyoga keldi va uni masalan o'sha tetapoya qadamlar qanday tashlanganida? Rahmat, endi ancha bizani shu Beatles guruhpasi bilan shunday taqqoslashtirganingiz uchun, Beatles bizlar uchun bu juda bir buyuk ansambl, chunki bu butun bir estradani, estrada yo'nalishini boshlovchilari Beatles edi. Bu Beatlessiz, Beatlesni bilmaydigan, masalan hozirgi bilmaydigan bu zamonda masalan estrada xonandasiz, nashr estrada xonandasi emas, chunki u tarixini bilmasagan, qayerdan kelib chiqqanini bu estrada yo'lini. Beatles bu o'sha hamma yo'nalishlarni bir yig'ib, bir komponentga olib kelib, o'sha narsani butun dunyoga yetkazib berdiki, butun dunyoga shu yo'nalish ma'qul bo'ldi. Masalan, bu har xil yo'nalishlarda, masalan, ancha Beatlesdan keyin ancha ko'p yo'nalishlarda ular o'zini nima qilib ko'rdilar, tekshirib, lekin shu maktab qolib ketdi, Beatlesning maktabi. Chunki bizlar ham birinchi yili gitarani qo'lga olgan paytda shu Beatlesni o'ynab, Shocking Blue, Deep Purple'larni o'ynab katta bo'lganmiz. O'sha 70-yillarning oxirida Soyuz paytida muzikada krizis boshlandi. 70-yillar oxirida, o'zi o'rtasida boshlangandi, lekin oxirida juda ham bilindi. Chunki dunyo miqyosida hamma muzikalar oldinga o'tib ketdi, a bizanikilar faqat komsomol to'g'risida, partiya to'g'risida, Sovet partiya, kommunist partiya to'g'risida ashulalarga bog'liq bo'lib qolib qoldi. Va shu Soyuzdagi hamma Sovet SSRdagi butun ansambllarga krizis bo'ldi o'shanda. O'shanda men o'sha paytda Yallada o'ynardim. Men o'shanda eng yoshi bo'lganim uchun birinchi hali nima deydi, shu boshqa muzika qilaylik deb chiqdimda, boshqa muzika qilaylik. Lekin endi baribir ham Yalla o'sha paytda davlat ansambli bo'lgani uchun как бы o'sha o'zini yo'nalishidan chetga chiqishga qo'rqdi Farruh Karimovich. O'shanda keyin men aytdimki, bo'lmasam men ketib boshqa bir ansambl tuzaman. Maktabdan to'g'ri Yallaga kelganman-da, o'shaning uchun ma'lumcha professional sahnani ko'rmaganman, o'shani o'rganib keyin ketaman desam, Abbos men ham boraman dedi, keyin Rahim men ham ketaman dedi. Shu bilan Qashqadaryoga kelib gruppa tuzishni boshladik. Endi baribir bizada barabanchi yo'q edi, bas gitar endi formirovat qilish kerak edi. Har qaysimiz har xil instrument, men Yallada basda o'ynardim, Abbos gitarada o'ynardim. Keyin o'zgartirishga to'g'ri keldi-da. Abbos klavishga o'tdi, men gitarani oldim, basni keyin Jo'rabek Shakurov, o'zimizda birga o'sgan muzikantlardan, keyin Rafael Hambek barabanga keldi, bilan birga o'sganmiz hammamiz. Jo'rik bilan Rafael, men bir paytlar bitta restoranda o'ynab yoshligimizda, maktabda o'qib yurgan payti o'g'rincha restoranlarda o'ynab yurganmiz o'sha payt. O'sha bilan bitta guruh tuzildi-da, original guruh. Bizani g'oyamiz o'sha dunyo miqyosidagi muzikalarni o'zimizni o'zbek tilida aytish, rus tilida aytish, inglizcha emasda, shuni xalqni orasiga yetkazib borish edi-da, shu muzika bilan bir maqtanish, даже birinchi bir yoshlik nimasida bo'lganda. O'sha lekin juda ko'p ishlaganmiz, chunki dunyo miqyosida ishlash qiyin. Mana shu ularning apparaturalari,
ularni texnikalari bizdan oldinga o'tib ketgandi o'sha payt. O'shanga qaramasdan Xudo bizni uchrashtirib qo'ydi. Alloh mana shu mashina vremeni gruppasi bilan biz ulardan apparatura olib turdik. Masalan, qarzga bo'lsa ham berardi o'sha ularni prodyuseri vardı, Vanik Melik Bashayev degan. O'shandan keyin o'sha g'oyalarni birinchi ko'zlaringni mana men yozgan shundan chiqardik. Nesravnenni krasatoy nadilil tebe Alloh degan. Men yorim vafadorimsan birinchi песня 80 degan передачада biz YouTube chiqdik вообще birdaniga. Birdaniga otilib boshqa hamma hayron bo'lib qoldi ki qanday bu gruppa qayerdan chiqib qoldi. Deb hayron bo'lishdi o'shanda. Birinchi песня o'zimiz keyin shovshuv bo'lib ketib qoldi keyin hamma joy nomer 1 bo'lib qoldi bizga. Eng ko'p xat olish bo'yicha biz birinchi rekord qo'yganmiz. Biz hatto O'zbekiston o'shanda televiziyada передача qilganda bizga kelgan xatlarni даже olib kira olmaganda nimadan olib kirib simvolistik 4 xaltasini olib kelib qo'yishdi-da. Вот bu simvolistik dedi juda ko'p dedi xat. Rok muzikani uje mana shu diplomatlar o'ynaydigan manerlarga o'tib rok muzikani olib keldik keyin. Bu paytda Sovetski Soyuz paytda bunaqa o'ynaydigan ansamblni o'zi yo'q edi. Uni mashina vremeni ham hozirgacha masalan shu tasdiqlashi mumkin. O'sha paytda gruppalar, avtograf, arakslar. Rafaelda даже mashina vremeniga olib ketmoqchi bo'lganda texnikni bunga yo'l qilishgan. Sen bizaga yurgin mashina vremenida o'ynaysan desa bu ham aytganda ularga tucha mayda sizlarga nima Pavarot degan musiqa budi igrat, что ли degan. У нас лучше музыка. Men bu savolni bekorga bermadim Davlon aka. Siz ulkan imkoniyatga ega bo'lgan oilada o'sgandingiz. Va hattoki biz o'sha paytlar eshitardikki, shu uyizdagilar juda qarshi bo'lishgan shu sohaga kirib ketishda. Demakki, mana shu ikkisini taqqoslayapman-da. Masalan, deylik, siz katta bir imkoniyatga ega bo'lib turib, lekin o'sha endi o'sha davrda til bilan aytganda o'zingizga yarashmagan ishlarni qilgansiz-da. Va kiyinish boshqacha bo'lgan endi, va yurish-turish boshqacha bo'lgan, to'g'rimi? Savremenniy. Ha, savremenniy bo'lgan. Endi masalan, mana shunaqa gaplar ham eshitganmizki, hattoki Alla Pugachyovani masalan deylik, musiqachilari Davron aka uchun xizmat qilar ekan degan. Mana shu mishmishlarga o'sha davrdagi mishmishlar qanchalik haq? Nimadan kelib chiqqan shu? Endi o'sha paytdagi odat hozirgacha bor. Uydagilarni ne to'sta qarshi edi. Ular daje o'ylamagan narsa bo'lganda, uydagilarni xayoliga kelmagan narsa, bizning urug'imizda o'zi artist bo'lmaganda. И как бы hamma mana akalarim ham qaytib musiqaga boshida qiziqishgan. Ba'zi Nachinay Xudo rahmatli Ozod akam jurnalist bo'lgan u kishi. Ozod akam u kishi daje rubobda o'yin ashulla ham aytganlar, boshqa ham, lekin shu yo'lda ketmaganlar u jurnalistik sohasiga o'tib ketib ishlaganlar. Bu ham she'r yozib daje Ozod akamni she'rlariga ham bitta musiqam hozirgacha bor. Bugun agar imkoniyat bo'lsa men shu yerda qoldirdim. Guli degan ashula bor. Bu Ozod akamning she'riga yozdim. Xudo rahmatli Arslon akamning ham ovozi mo'shni edi, lekin ular chiqadilar. Menga aytardilar, "Mana meni ovozim bor" deb o'tirardilar. Ashula ayta olmaydigan odamlarga zo'r maslahat berardilar. "Sen bitta o'zing aytmagin, xor bilan aytgin." Nimaga desa, "Ayta olmaganing bilinmay qoldi." O'shanday qilib nima deydi? Uydagilar ham o'ylagan, bu ham bir boshladi, bu ham chiqib ketadi, tashab ketadi. Boshqa yo'lga o'tib ketadi deb даже Moskvada bir institutda ham gaplashib qo'yishgan. Men yaxshi muzikantlarning ichiga tushganman-da. Yoshligimda, yosh paytda masalan, men 13 yoshimda tanishgan muzikantlarim mana nima deydi? Jorabek Shakirov akasi bor. Skripkada o'ynaydi, bilsangiz. Hamrakovchi. Hamrakov aka o'sha paytda restoranda o'ynardi. Keyin Stavitskiy Valera, hozir ham mana muzichilisida o'qituvchi. U bor edi, Marat Xudo rahmatli bo'lib ketdi. U ham jazmen, hammasi jazmen. O'sha paytda даже hozir hamma taniydi uni, Kumush Razaxovaning eri bor, Vladimir Baramikov ham shu yerda o'qiganda. U ham Zaryada bahorda restoranda o'ynagan payt. Mana shu buyuk jaz yo'nalishida o'ynaydigan o'sha paytdagi muzikantlarni ichiga men tushib qolganman-da. Qarasam qiziqda bir zo'r, bir qiyin, bir og'ir bir nima yo'nalish o'rganish jaz muzikan, lekin
qiziqadi odam da, bir hali bir qiziqli kitobni oxiri nima bo'lar ekan deb o'qib ketadi-ku, shu nimaga yo'nalishga kirib ketganmiz. Keyin o'sha payti taqdir taqozosi bilan Allohning xohishi bilan kelib-kelib konkurs bo'lyapti. Qarshida konkurs, estradniy ansambllarning konkursida jüri bo'lib Faruq Zakirov bilan Nargiz Bayxan. Konkursdan keyin Faruq Karimovich aytdi, "Sen ovozing dedi, Botir ekan ovozi yo'q senga. O'ynashing ham yaxshi ekan. Bizani anyarlarga borasanmi?" deb qoldi. Men yoshimni ham so'ramadi, chunki yoshlikdan restoranlarda stilni kiyinib, yoshi ham sal kattaroq ko'rinardi. Men aytdim, "Boraman" dedim. Shu bilan yallaga o'tib ketib qolganman-da. Keyin biz yalladan chiqib kelgandan keyin men bilan otam bir yil gaplashmagan. Gaplashmadilar chunki sen bemaza dedi, xuligan dedi, sen yallani ham eplolmading. Yallani ham tashab keldingiz endi, odam bo'lmaysan deb men bilan bir yil gaplashmadi, faqat ansamblni tuzib, originalni chiqazmagunimizcha. Uni ham Песня 81 degan передачада unda ham otam televizor ko'rsang ko'rmasdilar. Mana bu televizorda yoniq turardi, faqat axborot bilan vreme ko'rilardi. Boshqa paytda zvuk o'chgan, gazeta, telefon uyda bo'lgan paytlar. Keyin men o'sha Toshkentda tushirgan Песня 81 tushirgan muzikani redaktordan so'radim, men aytdim, "Minuti sekundigacha aytinglar menga" dedim, "shuni qachon men chiqishi, biz ansambl chiqadi." Sam aytib qoldi, keyin "mana shu sekundda siz chiqasiz" dedi. Minut sekundigacha aytdi. Unda programma montaj qilinganda. Men opamga aytdim, "Salomat opa" dedim, "siz kirib shu televizorni громко qiling" dedim. Boshqa hech kim qila olmasdi ham da o'zi. Menku nimadaman? Apalladaman. Gaplashilmaydi men bilan. Bemaza ish yoqmas bilan. Keyin opam qo'yaman. Men parda orqasidan qarab turdim. Shunday joyda televizorni qo'yishi bilan hali diktor ham muzika Davrona Gaipova, Slava Ismaila To'xtamishova, "Yor vafadorimsan, Gorod Karshi" dedi. O'zbekiston Gorod Karshi degani bilan gazeta payt tushdida qarab o'tirdilar televizor. "Qashqadaryon nomini ko'tarding, malades" dedi, "shuncha joydan" dedi, "Moskvadan chiqib kelding" dedi. Mani oldimda keyin Mahmud Xudoyqulov telefon qildi. O'sha paytda VC telefonni ovozi qattiqda eshitilib turibdi. Men buni quloq qildim. Keyin "Ahmad" dedi, "qanaqa ansambllar bor qarshi" dedi. U kishi rastiratsiya qilib qoldi, "Neожиданный вопрос" dedi, kechasi soat 10 da какие ансамбль. "Tarona bor, u bor, bu bor" deb boshladilar. "Nimasi" dedi, "original" desa. "Original, original, yo'q, original yo'q" dedi. "Как yo'q, hozir televizorda ko'rsatdi" qarshida chiqdi. "Shu bolalarni topib shularga yordam beringlar" deb turibgan qo'yib qo'ydilar. Yalla bugun yallaga ketganim uchun qutulib qoldimda, bo'lmasa-ku yallaga ketmasam shikolaga jo'natib yuborlar. Lekin afsuslanmaysiz-a, o'sha shikolaga emas, mana shu yo'lda tanlaysiz. Yo'q, chunki afsuslanish bu noshukur odam afsuslanishi mumkin, chunki shuncha qilingan ishlarni masalan o'sha paytda kuniga 18 soatlab men ishlardim-da, kuniga 18 soat birov kelib, "ey, ovqat yemaysanmi" demaguncha ovqat ham esdan chiqib ketardi. Masalan, kuni bilan repetitsiya. Lekin shuni Davlon aka bilishmaydi. Yo'q, bilmaydi. Juda ko'plar bilmaydi. Chunki bular nima deb o'ylaydi, bilasizmi? Men endi o'sha sizni tinglagan odamlarning ichida yurib, eshitgan odam sifatida-da. Go'yoki siz yurasiz, maishatni qilib, kimdir sizga muzika yozadi, kimdir nima qiladi, qo'shiqni tayyor qilishadi, balki shunaqa hamdir, kimdir balki shunaqa gaplar ham bo'lganki, devorni orqasidan kimdir kuylab ham turadi. Malatsi. Endi nima deydi, u payt fonogramma bo'lmagan. Bizga jivo o'ynashga to'g'ri kelgan. Birinchidan, ikkinchidan biz ishlaganimizni mana shu hozir buzdan emas, uzdanada Dom radioda men de shu yerda uxlaganman, to'g'risida. Dasturga ish ko'payib ketib, qarasam kechasi soat 3, ertalab 4 bo'lib qoladi. 9da yana hamma kelishi kerak. Men bitta o'zim qolib ketardim. Ya'ni Botir bilan Abishni Qudrat bor, zvuk rejissyor edi, qolib ketardik. Ertalab 9da kelishga uyga borib kelish yo erinardim-da, shu yerda o'sha paytda kavralan yangi edi. Pianinaning orqasiga tappa tashardim-da uxlab
ertalab turib, o'sha yerda kranda yuvinib, tutasini qilib, bilan kutib olib, yana boshlab ketaverardik ishlarni. Agar men shunchalik ko'p ishlamagan bo'lsam, buncha ko'p ashullarni kim yozardi? Hozirgacha o'sha yozib bergan odamlar chiqib aytmasmidi, men yozib berganman buni. Odamlar ham har xil bor. Nima deydi? Men aytmoqchi bo'lgan gapim, bu ko'p mayli hammasi. Masalan, shuncha mehnat qilib, boshqa qilib odamlar o'sha paytda endi shu kerak bo'lganmi? Ayrim mana bizani ayblagan odamlarga shu kerak bo'lgan bo'lsa kerak, o'zining ishini oqlash maqsadida shunaqa sulh yuborishganda, bular kayib qildi, bunday qildi, unday qildi. Unday qildi, bunday qildiga qayerda vaqt bo'lgan? Mamlakatimizda paxta ishi degan ommaviy qatag'onlar boshlangan kezlari butun bir o'zbek xalqining boshiga malomat yoqildi. Ayniqsa rahbarlik lavozimida ishlagan kishilarning nomi yomon otliq qilindi. Davron ham buning jabrini chekdi. Unga to'nkelgan ayblar qanchalik rost, qanchalik yolg'on ekani bu bizga qorong'i. Faqat bir narsa ayon. Viloyatning birinchi rahbari va uning noqobil farzandi haqida bilgan bilmaganlarni maqola qilib olamga jar solgan taniqli jurnalistlardan birining farzandi kuni kecha axloqsizlikda ayblanib, qamalib chiqdi. Qaytar dunyo deganlari shu bo'lsa kerakdi. Zapretga tushgan vaqtimiz ham bo'lgan. O'sha payt Sovet davlatiga qarshi ashullarni aytayapti. Bular degan nimaga tushdik-da biz? Qattiq mesorubkaga. O'shanda bizani tushurishdi-da. Bize, menga aytgan gapi hozirgacha esimdan chiqmaydi. Nima rejissyor Moskvadan kelgan rejissyor aytdi. Davron g'oyit etib, vostochniy ashulla aytgan g'oyit. Vostochniy ashulla aytmasang, o'tkazishim qiyin. Sen hozir deyapti, juda rokovi napravleniyaga o'tgansan, bu sovetskiy chidamaydi bunga. Yozib chiqib, keyin Moskvaga olib ketdim. Uni montajni zo'r qilgan o'sha payti klavishlarning ustidan o'ynab kelyapti qizlar, ana o'z vostochniy odejdalarda. Şu tenzura kelib birdan şu aşulla ketdi yarmiga kelmasdan kto taki kim bo'ladi boshladi bejaron bu O'zbekistondagi eng xilobkorobni tudasida nima qilyapti paxta tashib xilobkorobning nimasidan chiqqan ansambl bu Qashqadaryo qarshi desa hali odam qoqoy qarshi это враги Vragi nas tila biyot, orqadan uryapti düşmanlar, sizlar bilmayapsizlar deb yo'qotinglar bu ansambl deb o'shanda birinchi zapretga tushganmiz. O'shanda bo'lmasa biz rok aytganimiz yo'q, bir vostochni ashullar bizni ularni qo'rqitibdi, sovetimiz. Ideologiyasi. Bu sezilib turibdi-da, shu ansambl kiyimlar boshqacha. Bugacha qancha odamlarga yordam berib, qancha artistlarni olib chiqqan u takor bu kamdan-kam bo'ladi unaqa bir o'zini ish sohasiga vafodor insonlar masalan da. Men o'zim chiqay deb turibman. Bittasi kasal bo'lib bolnitsada yotmish desa, ey, omin yo'q bo'lsin shu deb omin ham qiladiganlarni ko'rganman-da. Bu unaqa bo'lmasa kerak inson. İnsan degan bir yuragi ochiq shaydir bo'lish kerak. O'shani aytmoqchiman. O'shandagi birinchi zapret bizga udar bo'ldi. Keyin uzi astrologni ishlashga boshlasak ham bizga atnashini buzildi-da keyin. Sovet ideologiyasini atnashini buzilib keyin ancha qiynashdi keyin. Ancha Moskvadan zapret, bu yerdan zapret. Oxir keyin Reznik bilan yo'l topib, Reznik bilan ishladim. Ilya Reznik bilan ishladim. Ilya Reznikni Vesti yordam berdi ancha-da, lekin baribir ham nima qila olmadi. Keyin oxiri o'zi rok muzika bular o'zi haddidan oshdi deb keyin ketganda Pugachova ham bizani tarafimizni olib chiqdi, uni ham kallasiga urishdi, aralashmadi. Nima deydi? Oxiri keyin to'xtatib, men aytdim, to'xta dedim. Bitta boshqa yo'lga o'taman men dedim. Keyin kerak emas shaxlo ko'zlaring, to'xta shoshmagin, o'ylab seni. Zvezdachot ashulalarni bosdim keyin bu yog'ini-da. Zolotaya seredina qilib berdim-da. Uni ham chet elni muzikasi deb mana rosa kelishdi. Men aytdim, qayerda chet elniki bu? Muzikasi chet el. Men aytdim, instrument chet elniki bo'lgandan keyin buni ichidan nima Sovet Soyuzining ovozi chiqishi kerakmi? O'xshaydi. U chet eldagi ham shu gitarada o'ynayapti. Men ham shu gitarada o'ynayapman. Bir xil gitaramizni. U bundan qanaqa ovoz chiqishi kerak? Shu ovoz chiqadi deb tushuntirguncha ham odam yarang bo'lib ketdi o'shanda. Lekin malatsi o'shanda Pugachova ham qancha bizani tarafimizdan olgan, Ilya Reznik qancha tarafimizdan olgan, o'shanda ham ko'p odamlar yordam bergan. O'sha bilan shu qolib ketdi-da ism. Original bunt deb boshqa deb
bizden anca nima qilishdik. Keyinchalik nima originalni yana bir marta tiklashdi imkoni bo'lmadi. Yana o'sha holatida, o'shanday mashhur qilib, yo kuch yetmadimi, yo qo'l sovuganmidi. Endi nima desam aka, masalan, keyinchalik keyinchalik bu voqea qanday bo'ldi? Masalan, bu demakki, masalan, bir narsa tarqalib ketgandan keyin ikkinchi marta yig'ish juda qiyin. Beatles ham yig'ila olmadi, masalan, ko'p ansambllar yig'ila olmaydi. Bu bitta xotinga ikki marta uylanishdagi gapdi, masalan. Lekin yubileylarda yig'ilishadi hammasi. Beatles ham yubileyda yig'iladi, kimdir yubiley, bizlar ham yubileyda yig'ilamiz. Xorazmda xalpachilik san'ati bor-a? Bo'lishi kerak, bor. Tanish emasmiz. To'g'risini aytsam, men O'zbekistondagi san'at napravleniyani maktab, men maktablarni bilaman-da. Men bitta narsaga pastda, men professionalman. Menga nima deydi, professional taraf qiziqtiradi. Masalan, turk maktabi bor, arab maktabi bor, musiqa bo'yicha-da, masalan, fors maktabi bor, o'zbek maktabi bor, Allohga shukr. Shu maktablarning ichida eng qiyini bizani maktab. Chunki bizani maktab asnovini maqomga. Bizani maktab. A maqom eti bir agar maqomga mashu angliski garmoniyani qo'ysa, maqomga angliski garmoniyani qo'ysa, juda ham bir ajoyib ashurlar chiqadi-da. Masalan, shuni mana men privetstvot qilaman. Men o'zim shu ishni qilmayman. Sevara Nazarxon, Sevka, u ham shogirdlarimizdan. U juda ham bir mana shu manerani ikkita mashu maqom bilan ingliz manerasini qo'shdi-yu, sintez qilgandan keyin Peter Gabriel degan veliki jazz rokni qarorlaridan bittasi tan berib, Sevara Nafasdan yoniga chaqiradi shuni. Shu bilan konsert qo'yganda shunga ashulalar aytiradi shunga-da. Bir marta Turtsiyaga borganimizda, men mustaqilligimizga как раз Turtsiyada O'zbekiston mustaqilligini nishonladik Turkiyada 1 sentyabr kuni. Pastorstvo konsert qildi, keyin konsulstvo konsert qildi o'sha yerdagi turk nimalariga-da. Shunda bitta og'aynimiz bor, turk ashulachisi Mustafa o'g'ri. Mustafa bizani nimaga taklif qildi? Menga aytdi, Davron dedi, yaxta bilan sizlarni mehmon qilaman dedi, dengizga olib chiqaman. O'zining yaxtasi bor. Shuni dengizga chiqdik. Gulbahor Erkulova bor edi bizlar bilan. Men olib ketdim uni ham, Gulbahor yur bir borib kelamiz deb. Ancha artistlar bor O'zbekistonda. O'sha payt. Endi o'shanda hali Mustafa hali shturvalda turib olib ashula aytayotdi-da. Turkcha melizmatika bilan instrumentsiz, hech narsasiz shunday bir chiroyli bir ohangda ashula aytayaptiki, men zavqim kelib qarab o'tirdim-da, bizani artistlarga qarab men aytdim, sizlar ham artistmi dedim. Buni qara dedim, ashula aytishi, na instrument bor, na boshqa narsa bor, shunday chiroyli chiqyapti desam, hammasi jim bo'lib o'tiribdi endi. Hech kim konkurentsiya qilolmayapti-da, Gulbahor aytdi. Davron aka dedi, men shu bola bilan hozir bitta ashula aytishaman, men aytgan narsamni shu aytolmaydi bu dedi. Keyin o'ziga aytdim, ey bola, bu yoqqa kel dedi Gulbahor. O'tir mana bu yerda dedi. Bitta maqom aytib berdi, haligi qo'lini ko'tardi. Yo'q, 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 olmaz, olmaz. Bu çok zo'r ya, bu maqom bu, deydi. Maqom deydi, bizaga bo'lmaydi, bizaga juda qiyin deyapti. Zo'r degani qiyin deydi. Sizlarni maktab вообще qiyin deydi. Sizlarni maktabda bilgan odam deydi, o'zi kosmosda shular aytish kerak deyapti Mustafa o'g'ri aytib. Shular turklar bizani maktabga tan beryapti, a bizanikilar o'zini maktabiga tan bermasdan turkiy, farsiy, mana shunaqa ashulalar aytib chiqyapti. Arabcha asnolan turk bilan, asnolan turkcha. Libo ashulalarni qarang, turkchani o'zbekcha qilib aytilgan. Turkcha o'zbekcha, turkcha o'zbekcha qilib aytilgan. Musiqa o'sha. Aranjirovka o'sha. U bizani, men o'shaning uchun bizani maktabda. Men даже bir marta aytib garmoniyani men qo'yib ko'rdim. Sayding qo'ya ber sayotga. O'zimni ispitaniya qilib ko'rdim-da o'sha paytda yosh bo'ldim. Buni bir marta konsertda aytganman. Sayding qo'ya ber. Angliski garmoniya qo'yib qanday chiroyli chiqdi. Hozir Ziyoda aytgan usul emasmi shu? O'sha garmoniya, o'sha garmoniya hozir o'sha Ziyoda ham o'sha kuni eshitib qoldim bir sichayni. O'sha bizani garmoniya. O'sha akkordlar, o'sha akkordlar.
başka öz yapıyor. Lekin cüde çırağıyla çıktın hazır cüde. Evet, o sen eytemem de. Biz anikiler ne var? Biz anı mektep bile işlese yutadı. Bütün dünyaya çıkıp yutadı biz anı mektep bile. Seydin
Hazır aytishlariga qaraganda, bu endi men bor gapda aytaman, unga ko'ngilga olish yo'q, boshqa yo'q. Davron Qoyipov haqida shunaqa mishmish tarqaganki, hozir qo'lingizda tasbih, boshda salla, qaysidir Toshkentning mahallasining imomi degan gaplar, bu qanchalik haq bu narsalar? İmanını müstehkem buluş için salla kiyiş şart emez. İman adamda müstehkem buluş için tasbih taşa batırış, köçede ya bir köyde bir olayı korsatıp, risopke kılıp yürüyüş şart emez. Adam Allah'ın aldığı her bir Allah'ın farzlarını becerişte her bir adam özü için kıladı bu işte. Özünü ahiret dünyasını oylayıp bu işi kıladı. Libo adam her bir insanını dünyadaki, Nitoş da Özbek, dünyadaki her bir insanını bu karzı, Allah da aldı. Karzı bacarış. Bu işte hem kılış gerek. Lekin bana bu numaralı okşap, üçte törtte sureni yadla alıp, top giyip, sakalını koyup, akıl örgütüp oturduğun adamla korkuş gerek. Ben ona adamlarını, umumen düşünmeyim benim. Bu adamlarını öyleyim ki, bu faydasından köp zararı var bu insanlar. Her bir insan özü intilip, özü kadem koyup, özü şu yolda mesela alıp, özü için kıladı işte. Ey ben namaz oku yapmam, ben bunda kıl yapmam, ey anını uçur, ben bazı tasbih taşı yapmam, ben bunu kıl yapmam, onu kıl yapmam deyip minnet kımasından özü için sekeyim. Özünü nümesi, ıspakayını, nerini ıspakayını oladı adam, fizaret yakıladı adam. Oturup durup, acımane, suda suda, adam gibi faydası var bu narsan. Bu narsan da mesela, nüme deydi, hani bu nüme gibi gelip kılıç kereyemez, bir anda bir, şunu kılınlar, bunda kılınlar de. Her bir insan, Allah ayeti koyuptu, eğer deydi, Allah surası da var, eğer deydi bütün uliklerini seni aldığında tırıtır yanım diyeyim, eğer bütün farişlerini alıp gelip senge korsatıp başka bir sırlarını açıp taşa yanımda yem. Eğer biz haklamasak sen iman keltir almaysan degen cahaya vardı. Hocam için bu Allah haklaması için iman keltir almaysan. Davron yoshligilari o'sha paytdagi odatga ko'ra maktabdagi saboqdosh o'rtoqlar bilan paxta yig'im terim mavsumida to'liq ishtirok etar edi. O'shanda davlat rejasi uddalanmaguncha barchaning o'rni paxta dalasida bo'lgan. Tashqarida dekabr, havo soviy boshlagan damlar. Davronning usti yupun ekanini ko'rib, unga bir kishi cho'pon keltirib beradi. U kishi mehribonchilik ko'rsatgan, yaxshilik qilgan bu bola viloyat rahbarining o'g'li ekanini xayoliga ham keltirmagan. Bir nochorroq oilaning farzandi ekan deb o'ylagan bo'lsa ajabmas. Mavsum tugab ketar chog'i Davron o'sha kishining xonadoniga kirib rahmat aytgan. Cho'pon egasiga qaytara turib, paxta terib olgan pulimga xarid qildim deb chiroyli bir sviter sovg'a qilib ketgan ekan. Haqiqiy bir dard bilan kirib kelgan inson san'atda bo'ladi. Masalan, o'shanda ham men yaxshi bir oilada tug'ilib, bir to'q oilada bo'lganim bilan Rafael meni yaxshi yaqin biladigan insonlar biladiki, men umuman как бы tarki dunyo edi praktikasi. Meni og'aylarim shoferlar, meni og'aylarim oddiy bir powerlar nimadagi barmenlar, boshqalar bu shunaqa bir sloydagi og'aylarim bo'lardi-da men. Shular hozirgacha bor og'aylarim. Ular ketib qolgan bu yoqqa, bu yoqqa, lekin shu borsam shu xuddi hali o'sha paytdagidek kutib olib, mana shunday qilib xizmatda turadi shularda. Chunki ular oddiy odam bo'lgan. Men shular nima yesa shuni yeb, shular bilan nima ko'chada nima bo'lsa shuni yeb, shu bilan yurib yurgan insonmiz-da. Unaqa bir nima deydi, haligi pastdan uyga tiqilib olib, men buni yemayman, buni yemayman, bunday qilib odam o'sha narsani ko'rib, o'sha dardlarni ko'rib, ularni hayotini ichiga kirib, o'sha hayotiy bir musiqa yaratish kerak-da. Nima tushuntira olasam, agar mana shu kerak emas shaxlo ko'zlaringni ham bir ichida dard bor-da. Agar o'shani ichida dard bo'lmaganida edi, bu ashula yaxshi chiqmasdi. Ashulaning ichida dard bor. Buni bir o'zini tarixi bor ashulaning-da. Uni so'zlaridan ham ma'lum qanaqa tarix borligi. Bu o'zi tragik ashula. Agar so'ziga e'tibor bersangiz, u chistiy tragediya. Bitta sevgini tragediyasi bu-da. Agar so'ziga e'tibor qilsangiz, bu yerda musiqa bilan ikkalasi tushib, как бы uncha e'tibor berilmaydi so'ziga. Bo'lmasa, xulay xudo peshonam sho'r ekan,
Yaratgan ekan sen inson emas qo'g'irchoq debdi. Mesela finali ne kadar endi aşırıla menga o'yinchoq. Finalda endi bu как бы iloji yo'q. Только осталось музыка преданная. Bunday olib qaraganda kelib chiqishingiz Xorazmdan masalan deylik Samarqandda ham ma'lum bir muddat yashagan bo'lishingiz mumkin yoki o'sha Toshkentda yashayapsiz, Qarshida yashadingiz, lekin baribir sizni qarshilik deb bilishadi. Hozirgacha ham. Mana qarshiga ko'p kelasiz va agar adashmasam kerak, sizni eng ashaddiy masalan muxlislaringiz ham qarshiliklar. Shu suhbatimiz so'ngida ularga qanday tilaklaringiz bor? Juda ham tilaklarim yaxshi, chunki men bitta narsani bilaman, shu Qashqadaryoni xalqidan 6 kishi Liboy zalda o'tirsa, boshqa 1000 kishidan ko'proq balet qilib, boshqa 1000 kishining ichida ajralib turadi. O'tgan yil Sankt-Peterburgda konsert qo'ydik. Bir gap shu original bilan men Rafael hammamiz borib, jonli Liboy rock festivalga bordik-da. Jonli konsert qo'ydik. Endi biz Sankt-Peterburgda konsert qo'yib turibmiz. O'ng tomondan bir 10 mı bir 15 ta odam baqiryapti da, nima deb baqiryapti, uncha eshitilmayapti da. Keyin minimatsiya musiqa to'xtayib baqirib, Qashqadaryo, Qashqadaryo deb baqiryapti Sankt-Peterburgda da. Shu Davron aka shu ashulani ayting, Qashqadaryoni ayting deyapti. Deb aytdim, сразу переключились. Qashqadaryo ashulani aytganda shu 10 ta kishi qolgan o'tirgan 1000 ta kishi hammasi hayronda bularga. Birga qo'shilib baqirib ashula aytishyapti-da. Yuraman men bu yoqda deb. Endi senga shahrim deb. Endi shu xalqqa rahmat demasdan nima deysiz? Shu xalqni masalan shu shunchalik masalan men ham qayerga bormay, masalan menga aytdim, qayerdan sizmi qarshidanman deyman. Masalan-da hammasi bilan suhbatlashib o'shancha aytmoqchiman. Juda katta rahmat Qashqadaryo. Mazmunli suhbatingiz uchun rahmat. Vaqt topib mana studiyamizga kelganlaringiz uchun. Chunki biz mana shu suhbatni ko'pdan beri kutib yurardik va hattoki ayrim teletomoshabinlarimizga xuddi mana shunday suhbatni tayyorlamoqchi ekanligimizni aytganmiz ham. Ular bir necha marta bizdan so'rashgan ham qachon bo'ladi va mana bugun o'sha yuqorida aytganingizdek Alloh shu bugunni belgilagan ekan. Bugun mana shu suhbatimiz bo'ldi va bizning suhbatimiz agar e'tibor qilgan kishiga bitta narsani, bitta mantiqni o'qitirishga harakat qildik. Rossiyani favqulodda vaziyatlar vaziri Shayguni 50 yilligi nishonlanganda muxbir unga agar kuylay olsangiz bitta qo'shiq aytib bering deb gitarani tutdi. O'shanda u bir gapni aytdi. Agar men kuylaganimda ministr bo'lmasdim dedi. Muhtaram teletomoshabinlar, shuning bilan bugungi ko'rsatuvimiz nihoyasiga yetdi va siz bundan 30 yillar muqaddam san'atiga oshifta bo'lganingiz, bundan 30 yillar muqaddam kechayu kunduz mana shu ovozlar ta'sirida masalan deylik o'zingizni eng xushchaqchaq onlaringizni kechirganingiz, original guruhi va uning peshqadamlari hisoblangan Davron G'oyibov hamda Rafael Xanbekovlar bilan bo'lgan suhbatimizni tingladingiz, ko'rib tomosha qildingiz va o'ylaymizki bu suhbatlar bu mavzular hali oxiriga itmomiga yetgani yo'q va biz keyingi ko'rsatuvlarimizda, keyingi uchrashuvlarimizda hali Davron G'oyibovning hayotiga, ijodiga oid ko'pdan-ko'p ma'lumotlarni yana o'zlaridan so'rab olamiz degan umiddamiz. Hozircha esa xayr, omon bo'linglar.